Bu shirinlikni tayinlashingiz uchun ikkita jiddiy sabab aytaman. Birinchisi, uyingizga keladigan mehmonlar bunaqa shirinlikni hech qayerda yeb ko'rmagan. Ikkinchisi esa tayinlanishi juda ham oddiy. Tuxumga shakar solib, massa oppoq holga kelgungacha aralashtiramiz. Keyin esa sut va o'simlik yog'ini solib aralashtirishda davom etamiz. Navbat quruq mahsulotlarga hammasini solamiz va massamiz bir xil holga kelgandan keyin chetlari margarin yordamida yog'langan qolipga solib, oldindan 180 gradusda qizdirilgan duxovkada kamida 20-25 minut davomida tayyorlaymiz. Bu orada kremni ham tayyorlab olamiz. Sutga shakar, un, kraxmal va tuxum sarig'ini solib, massa quyilgungacha to'xtamasdan aralashtiramiz. Massa quyilgandan keyin teyini o'chirib, yaxshi margarin solamiz va teylar bilan yana yaxshilab aralashtirib olamiz. Qarabsizlarki, krem ham tayyor. Endi esa korjimizni sut yordamida propitka qilib, ustiga issiq kremni solamiz. Men qilgan xatoni qilmanglar, kremni hammasini solinglar, ozginasini olib qolgandim. Ustiga banan terib chiqamiz va 10-15 minut kutib turib, ustiga shokoladli ganajni qo'yamiz. Shokoladli ganajni retseptini videoning tagida yozib qoldiraman. Tabga ko'ra bezatib, yana 10-15 minut kutib turamiz va yana shokolad bilan bezay berib, kamida 2 soatga xolodilnikka qo'yib qo'yamiz. 2 soatdan keyin qarabsizlarki, juda ham mazali va noodatiy shirinligimiz tayyor. Sizlar ham albatta tayyorlab ko'ringlar. Hammaga yoqimli ishtaha.